Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Sizlar bilan yana Xorazm bozor kanali. Bugungi sanamiz 12 mart, haftaning 3-kuni. Bugungi manzilimiz Xorazm viloyati Bog'ot tumani, Bog'ot G'alabadamiz. Uyda boqilib turgan zotdor mollardan ko'rsatamiz. Ya'ni bu yerda hozir 6 dona sotiladigan molni ko'rsatamiz. Ichida 2 dona Mickey Mouse'i bor, Greyforti bor, ondan gibridlari bor. Hozir shular sizlarga bir qator narxlarni ko'rsatamiz. Bular sotchaklar. Yeb ichari, kasal sog'ina garantiya berasiz. Ovsuldan chiqqan. Dur, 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 dur. Dur. Ovsuldan chiqqan. 100% garantiya. Kelib tekshirtirib ham olaveradilar. Doktorlar kelsinlar, ko'rsatib olaversinlar. Yani doktorga kelib tekshirtirib savdolashaverasizlar. Сразу. Hop, Bitta emas, 10 emas. Bir oy garantiya. Bir oy garantiya. Bir oy garantiya. Iso, bir oy garantiyasi bilan, Bir oy garantiya. Bir oy garantiyasi bilan sotchaklar. Endi buni hozir sotishlaridan maqsad hozir bir o'zlari bir ish boshlabdi ekan, shuning uchun shu sababdan sotchak ekanlar buni. Bo'lmasa o'zi boqib o'tirib havo sotib dedilar. Mana ko'ringlar. Jonivorlar. Mana busi Angus gibridi. Bulari necha so'mdan aytasiz endi, ag'a? Сразу boshqalar ko'rib kelsinlar. Ava. Xohlasa 19 dan 23 ga deyin baho aytamiz. 19 milliondan 23 million achal. 19 milliondan 23 millionga deyin. Kelishasiz yana. Yana qaytadan yana bor, ava. Ava. Jupini доставка qilib beramiz. Jupini доставка. Ava. Agar hammasini birida olaman desa, quyug'i suyug'ini, uni ham kelishaverasizmi? Uni ham kelishamiz. Оптом ina. Оптом ina. Aha. Xohlasangizlar оптом ina bir savdo uringlar, qaranglar. Xohlasangizlar. Ya bo'lmasa jupini, donasini ish qilib kelishadigan holda berilaveradi. Ya, bu bo'yinli vaj ekan. Gibrid, lekin bo'yinli. Oy, jonivor. Adres, lokatsiyani har doimgidek kommentariyada qoldirganman. Kommentariyaga kirsangizlar lokatsiya bo'ladi. Lokatsiyani ustuna bosib, kelib og'amiz bilan savdosini qilib olsangizlar bo'ladi, xudo xolasa. Shamollash, ovsul hamma narsasi лечение qilingan, прививка qilingan. Bor kurtlar ham chekdanlarni ichilingan hammasi. Hamma narsasi bor kurtlar. Bir Xudo olib boqadi. Boqish kerak endi bu. Xudo xohlasa. Mana. Egasini xudo xohlasa bir oyda plyus tashlab foyda keltirib boshqa turgan mol bo'ladi сразу. Aha, to'g'ri boqilaveradi. Ava. Paltarashkadan bular to'g'ri yemlab beriladi. O'zingiz nima berib boqdingiz bular endi? Men somon qilib kepak. Ha, o'zi kunjara u narsalar ekanmi? Yo'q, ag'a. Ha, somon qirqib, kepak. Oddiy yem, arzon yem-la. Bular uchun bir sharoitini qilib, o'z yurida yerini taxlab qo'ysangizlar, giradi, chiqadi, yeydi, yotadi, bo'ldi. Asosiysi bo'shliqda yurib o'sishi kerak, tam bular. Oldindan suvini qo'ysa, Ha. suv ham semiradi degan bu. Ha, ha. Xullas, necha so'mdan necha so'mgacha qo'ydik shunda? 19 dan 23 ga. 19 milliondan 23 million so'machalik 6 dona sotiladi inshaalloh. Xudo xolasa ekranda og'amiz telefon nomerlari kelishilgan narxda beriladi. Bu aytilgan bahoda yana qaytib beriladi сразу. Qaytib beriladi. Avan savdosini qilib, qaytib Garantiyasi ham Ava, garantiyasi bir oy. bir oy. Ava. Bu 3 kun yaparalar olib ketding bo'ldi dedi, Jabullohniki dedi. O'lib qolsam men nerdan bilaman dedi. Ha. To'g'rimi сразу? Ha. To'g'ri yemini bersin, biza bir oy garantiyasini qo'yib beramiz mol. Bo'lmasa tekshirtirib olsin shu o'zini. Bo'lmasa tekshirtirib olsin. Tekshirtirib ko'rib olaverasizlar, xudo xolasa. Asa, hurmatli obunachilar, ekranda telefon nomerlari qoldiramiz. Bemalol telefon qilib, kelib, ko'rib, yaxshi savdosini qilib olaverasizlar. Asa, shuni bilan videoni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Hamma chorvasini baraka bersin. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammani ishlarini omad tilaymiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.